Modelni uzoqlashtirish va yaqinlashtirish, ya'ni zooming 3D modelni navigatsiya qilishda muhim vositadir. Buni amalga oshirishning bir necha xil usullari mavjud. Bu zoom belgisi, lupa instrumentidir. Buning yordamida kamera oldinga va orqaga siljitiladi. Uni ishlatish uchun mishka kursorini kerakli joyga olib boriladi va mishkani o'rta g'ildiragi oldinga va orqaga aylantiriladi. Shunda kamera old va orqaga qarab harakat qiladi. Agar biz tezda kattalashtirishni va chizmadagi hamma narsani ko'rishni istasak, zoom extendsni bosamiz. Va shu zahoti kamera uzoqlashib, 3D modelimiz bizning ekranimizda butunlay to'liq ko'rinadi. Modelda juda yaqin turgan paytlarimiz va nimani ko'rayotganimizni anglay olmagan paytlarimizda buning juda katta yordami tegadi. Model devorlari yoki oralarida qotib qolish odatiy holdir. Va shu paytlar zoom extends ikonini bosish yoki klaviaturada Shift plus Z ni bosish orqali chizmadagi hamma narsani ko'rish va ishni davom ettirish mumkin bo'ladi. Agar kamera menyusiga kirsak, Zoom Window matnini ko'ramiz va uni bossak, o'zimizga kerakli joyni belgilab, modelni yaqinlashtirsak bo'ladi. Ko'rinib turibdiki, 3D modelni kattalashtirishning turli xil usullari mavjud. Siz o'zingiz uchun qulay bo'lgan bir nechta usullarni tanlab olasiz.